Sizsiniz. Assalomu alaykum qadrli kanalimiz a'zolari. Bugungi video roligimiz sizlar bilan O'zbekistonda defekt bilan ishlab chiqarilayotgan GM avtomashinalari haqida bo'ladi. Agarda video roligimiz 1000 ta like yig'adigan bo'lsa, video rolikda ikkinchi qismini ham tayyorlab chiqarib beramiz akalar. Bunaqa avtomashinalar juda ham ko'plab uchrayapti ekan. Kimda hamda ko'plab uchrayotganlarini video rolik qilib tashlashyapti. Bizlar qo'ldan kelgancha video qilib sizlarga montajini ham chiqarib berishga harakat qilamiz. Bundan tashqari akalar, agar oralaringizda 500 rubl evaziga avtomashina yutib olishni istagan bo'lsa, bizda kanalda bo'lib o'tayotgan rozigirishga qatnashishni maslahat beraman. Bizda hozir manzillarimiz hammasi ekranlaringizda ko'rib turgan raqamlarda WhatsApp va Telegram hammasida bor. Bemalol bizga murojaat qilsangiz bo'ladi. O'yin bo'yicha ham bunaqa sizlarda bo'layotgan mana shunda sizlarda ham uchrayotgan bo'lsa, shunaqa hollar bilan bizga murojaat qiling. Biz uni video rolik qilib chiqarib beramiz. Qani bo'lmasa videoni biz boshladik. Like bosib qo'yish esingizdan chiqmasin akalar. Faqat bir tomon ishlayapti. Har ikki tomon osilib yotibdi. Bilmayman nima bo'lgan. Mana mashina yangi. 123 km yurdim endi. Salondan 10-chi kuni chiqqan. Avgust 2020-yil. Вот, пожалуйста, ещё. Как с автомат коробки переходит на механику? Либо усилий и вообще вот Тектроник тоже играет вообще опасно даже честно говоря боюсь ездить на ней заезжаешь в мастерскую он исправляется так машина новая 10 тысяч пробег с чем-то 2020 года модель и вот вам показательный пример Хорошо. Кобальт машинамыз июнь 7-sida chiqqan 6000 yurgan mashina. Pasajirski o'ng tomon ayni ishlamaydi, ochilmaydi bu ayni. Boshida shu salondan chiqqanda ochilgan, undan keyin buzilgan shu ochilmaydi. Undan keyin mana yon aynilar ochiladi, biz problem. Bunisini siz tushmaydi mana. Nexus 3 nomeri ko'rsatmaymiz. Mana bu ko'rayotgan muzeyni kapot yopilgandan keyin sezmoqdim mana. O'zi yopilgan bu. Mana yopilgan, bu yopilgan. Lekin mana bunday qotganda tep qot. Xuddi kapot yopilmagandek. Endi mana bitta ham bor, bitta kasyak. Uncha ortida plavna ketish kerak-ku bu. Shunaqa endi bizam mashinalar. 2019-yil Spark, Asa Kiron. Mana shu. Tepgandan keyin yopiladi. Ichiga shu yaxshi yopilmaganda, joyini ko'rayotgan bo'lsanglar, bu pachoq bo'lib qolgan. Ko'rayotgan bo'lsangiz, bu pachoq bo'lgan. Tepsi yopiladi. Avtoservisga borib bu tag'ini ham regulovka qilingani uning nimaga. Mashinaning yili 2019. Пробеги.
Assalomu alaykum, hurmatli turolis. Xullas, mana siz murojaat qilgan ekansiz. Bizdagi kamchiliklar. Bir yil bo'ldi, bitta mejik o'rnatilgan. Keyin radar o'rnatilgan. I boshqa hech narsa bo'lmagan. Eshik oldi, orqa bir xil. Qanday biz shu? Mana shunday yopiladi. Ağzını eşitirsin. Katta yapışık doğru kiler. Körgenler zaparajımı özde yaptı. Gidim ağam, şeker git doğru kiler. Baştaki kendi maşında yine çizikçi var idi. Şimdi de yine çizikçi. Maşında da makulada var, taz yürüyüşü doğru kilerdi. Yavaş başka klas. Sekin katta arkasıyım. Şimdi de yakaladık geldi. Kaçam, ne buladım benimce. Bunlar yangi üniversite çıkartmış şekilde. Maşını da. Benimce başıdaki yerinde korarın ki o garip rengi özgürlerdi. Şu topu oradan bir kıllık görgenmesi gerek değil. Bana da. Kemçilikler köyüp anlasını etsem. Bu yüzden abi yazık ki tamam. Şunlara bir yıl buldu bana, Rabb'a razı bir yıl buldu. Amerika'dan kip yaş niyette alıyorduk. Özümde kalsın başka maşınalardan, yine markalardan. Mana Cobalt mashinasi. Ravon yangi 2020-yilda chiqqan, kechagi yomg'irdan keyingi ahvollar mashinaning ichida. Meni bilmadim bu qanaqa ichidan kirib, hamma yo to'lib ketyapti suvga. Bu taraf namroq, lekin bu tarafga o'xshagan suv shiltabas. Endi bu bizim mahalliy aloqalarimiz ekan, ishlab chiqaruvchilar ekan, yana eksport varianti deb sotishdi. Mayli, mana yangi mashina, mashina sasib ketyapti, hiddanib ketyapti. Nimani hisobiga? Mana mana gubkalari nam bo'lib qolyapti-da, mana mashinadan mana nam bo'lgan, bu qurimaydi bu. G'alati gubka bu. Mana bizani jiyan mashinalari mana shunaqa. Nima sababdan suv kiradi? Ana amitta su kiradigan joyi bor. Hol, masalan ko'rsataman, tashqari tomondan ko'rsataman. 4 kun, 5 kun tursa ham qurimaydi bu narsa. Mana u ana burchakda qora. Ko'rgan bo'lsanglar, ko'rdinglar u ana qora. Karcherni o'sha urayotgan paytda mana shu yerdan o'sha qorasi chiqib ketib qoladi. Bunaqasiga buni, bunaqasiga. Ha, bo'ldi. O, ana ko'rib turdi, pastda ko'rib turgan bo'lsanglar. Mana mana bu narsasi bo'ladi. Karcherni yaqinroq ursa, mana rezinkasi ochilib ketib qoladi. Buni germetiklab olish kerak bo'ladi buni. Xuddi shunaqa orqasida ham bor. Mana hammetida bor. Mana mana shu joylarga karcher mo'shiroq karcher mo'ykalar kirganingizda sal ko'chirib olish mumkin. Mana mana shu joyini iloji bo'lsa yengi olganingizda shunda olib germetiklab olsanglar, mashinaga nam kirmaydi, ikkinchi hidlanmaydi. Endi bu aka bilmayman, endi mashinaning ham gubkasi qachon quriydi bu? 4 kun, 5 kun turish kerak bo'ladi. Juda ham qiyin vaziyatda aka. Xullas buni qilib beramiz, xudo xolisa qo'ldan kelgancha. Nomoqda sizlarga bir maslahat o'rinda aytib qo'yaman, o'zingizlar ham qo'ysanglar bo'ladi. Bir-birimizga yordam berib yuringlar. E'tiborlaringiz uchun rahmat. Sog' bo'lasizlar. Albatta,